Qashqadaryo viloyatida 2022 yilda 11 million dollarlik pilla tolasi eksport qilingan bo'lsa, pilla yetishtirish hajmini va qayta ishlash ulushini kengaytirish hisobiga joriy yil eksport ko'rsatkichlarini e'tibor qiling. 40% ga oshirilib, 16 million dollarga yetkazish belgilangan. Ushbu maqsad yo'lida qilinayotgan chora-tadbirlar navbatdagi lavhamizning mavzusi. Qashqadaryo vohasida yillik ishlab chiqarish quvvati 4000 tonna bo'lgan 7 ta yirik ipakchilik klaster korxonasi mavjud bo'lib, ular tomonidan hududda yetishtirilayotgan 100% pilla qayta ishlanadi. O'tgan yili vohada 4 mavsumda 40172 quti ipak qurti parvarishlanib, 2296 tonna pilla xomashyosi yetishtirildi. Joriy yilda esa 42200 qurush quti ipak qurti boqish rejalashtirilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yilda 11 million dollarlik mahsulot Xitoy, Vietnam, Hindiston davlatlariga eksport qilingan bo'lsa, joriy yil bu ko'rsatkich 16 million dollarni tashkil etadi. O'tgan yilga nisbatan eksport hajmi 40% ga oshiriladi. Korxonamiz tomonidan ishlab chiqarilgan ipak mahsulotlari 4A darajasiga javob beradigan toifadagi ipak hisoblanib, bu jahon bozorida o'zini muhim o'rniga ega. Ishlab chiqaradigan mahsulotimizni 60-70% Vietnam davlatiga ketsa, qolgan 20-30% Hindiston va Xitoy davlatiga eksport qilinmoqda. O'tgan yili Kitob tumanida loyiha qiymati 2 million AQSh dollari bo'lgan ipak qurti urug'i ishlab chiqarish korxonasining ishga tushirilgani imkoniyatlarni yanada kengaytirdi. Chunki shu vaqtga qadar urug' xorijdan katta xarajat evaziga olib kelingan. Joriy yilda viloyatga talab etilgan 42243 qutti ipak qurti urug'ini 15 ming qutisini mahalliylashtirish dasturi asosida sanoatbop urug'larni o'zimizda ishlab chiqardik. 2025 yilda to'liq viloyatga talab etilgan ipak qurti urug'larini o'zimiz ishlab chiqarib, qo'shni davlatlarga eksport qilishni rejalashtirganmiz. Qarshi shahridagi Radiant Silk masalasi cheklangan jamiyatida 300 dan ortiq xotin-qiz ish bilan band. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan kumush tola 100% chetga eksport qilinmoqda. Ish unumdorligini oshirish maqsadida joriy yil 150 ming AQSh dollari evaziga hul pillani quritish uskunasi olib kelindi. Bu uskuna yordamida bir kunda 15 tonnagacha hul pilla quritib olinadi. Yangi sex ishga tushishi bilan yana 40 ta yangi ish o'rni yaratildi. Bugungi kunda vohada ipak tolasidan tayyor mahsulot ishlab chiqarishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni vaqtda Shahrisabz hunarmandlar klasteri tomonidan Adras, Atlas, Alo baxmal va ipak gilam to'qish yo'lga qo'yildi. Viloyatda ipak qurti ozuqa bazasini ko'paytirish, tutchilik xo'jaliklari tashkil etish, qo'shimcha ish o'rinlari yaratish borasida ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayni paytda 7900 gektarlik tut plantatsiyalari mavjud bo'lib, 15 ming nafar kasanachiga 20 sotiqdan 50 sotiq ajratib berilgan. 5 yillik dastur asosida yana qo'shimcha 10 ming gektar yer o'zlashtirilib, tut plantatsiyalari barpo etiladi. Men 45 yildan buyon ipak qurti parvarishlayman. Bu kasbimdan juda ham xursandman. Prezidentimiz bir yaxshi imkoniyat yaratib beryapti. Bir oy pilla boqqan kishiga bir yillik ish staj beryaptilar. Bu ham juda yaxshi imkoniyat. Bundan keyin ham ipak qurti boqib, ham o'zimizga, ham davlatimizga katta foyda yetkazish niyatidaman. Ayni vaqtda viloyatda birgina pillachilik tarmog'ining orqasidan 97 mingdan ortiq aholi ish bilan band. O'z ipak sanoat uyushmasi hamda viloyat hokimligi hamkorligida pilla qabul qilish mavsumining boshlanishiga bag'ishlangan tadbirda sanoatbop pilla xomashyosini yetishtirish, sifatli ipak qurti urug'i ishlab chiqarishni ko'paytirish, sohaning eksport imkoniyatlarini oshirish borasida so'z yuritildi. Ilg'or pilla qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar.